faqat bir kun. Xalqlar do'stligi saroyida 7 noyabr soat 19:00 da. Taqlidchi, qiziqchi, so'z ustasi O'zbekiston Maksim Galkin, Sherzod Boymurodovning Sher Show deb nomlangan ilk yakkaxon konsert dasturiga taklif etamiz. Biz do'stimiz, kursdoshimiz. Yosh tomoshabinlar teatrining YouTube aktyori Bozorov Sherzod do'stim, yoshligim ana shu yigit bilan birga o'tgan. Nima deysiz, ikki og'iz gapiring-chi. Men bu yerga kelishimdan maqsad avvalo xursand bo'ldim, o'rtog'im konsert berayotgan yoshlikni eslatish uchun keldim. Haligi kuchga, g'ayratga to'lgan paytimiz ustozimizning qo'lidan bittalaganda oshib katta bo'lganmiz. Xudo xolasi o'rtog'im ishlariga omad, kasbiga bir dunyo barokatlar bersin. Hozir 56-ga yangi imtihonga chiqyapti-da, imtihonga chiqyapti. O'sha yerda yuzi yorug' bo'lsin, tili ravon bo'lsin, aqli butun bo'lsin. O'sha jamiki ustoz san'atkorlarni yo'lini bersin-da. Bu konsert boshlanishi bo'lsin deb butun dunyodagi katta-katta konsert zallarida ham payzini berib 50 xalqi duosini olib maza qilib yursin. Alloh bunga yaxshilarni, go'zallarni bersin, yurtimiz tinch bo'lsin, san'atkorlarimizga to'ylar bo'laversin, mana shunda katta-katta joylarda hammasi konsert berib yursin. Amin. Allohu akbar. Sheraga. Jigarim. Jigarim. Rahmat. Rahmat. Yana bir kursdoshim. Qadirdonim, ajoyib aktyor Qodirxon roli bilan qalbingizga kirib borgan Bostxon. Nima deysiz? Qodirxon serialda. Ha, Qodirxon serialda sizdan qalbingizga kirib borgan. Endi hayajonlanyapman-da, ustoz. Hayajonlan. Ikki og'iz gapiring. Men shu demak-ku. Men o'rtog'imga Sherzod Boymurodovga omad tilayman. Ilohim yuzing yorug' bo'lsin. Xalq qoldi, Allohning oldida avvalo yuzing yorug' bo'lsin. Mazza qilib qilgan ijodlaringni yuksak baholar bilan baholab ketsin xalqimiz ilohim. Konsertimiz zo'r o'tish tarafdoridamiz. Rahmat. Omad tilayman do'stim. Rahmat. Haddush yana. Rahmat. Zohidboy, Shomurodov amir chiroyli gaplar gapirdi. Kerak ekanmi? Bugungi kelinglar yurt oldidan o'tadigan imtihoniga chin qalbdan omad tilaymiz, xayr tilaymiz. Kerak aka, siz bu yerda mazza qilib gapiring, biz bu yerda qir kulaylik inshaalloh. Vaqa kulaylik. Kuldirchi. Sherzod Boymurodov omad. Fayz baraka. O'zini yo'nalishdan. Bo'ldi, joylashgan bo'lsiz, bermang. Ustoz, Sherzod ortib turamiz. Ustozimiz. Mana. Mana guvohlarim. Mana meni guvohlar. Omad, tabriklaymiz. Rahmat. Rahmat. Zo'r bo'ldi. Milliy akademik drama teatrining YouTube aktyori Hayrajon do'stimiz. Sherskiyammi? Biz o inspaytdan bilamiz. Bizaga bir ustoz deb kelgan joylari ham bor. Zo'r aktyorlar Sherskiyammi? Bemalol ayta olaman. Chunki Xlistakovni inst tarixida uncha-muncha odam o'ynamaydi. Ustozlar uncha-muncha odamga bermaydi ham rolni. Xlistakovni yorgan o'kam. Xudo xolisa mana bugun konsertda turibmiz. Inshaalloh yuz yorug' bo'lsin aka. İlohim şu oilamiz bilan balet qilamiz sizga aka. Allohdan so'raymiz chiroyli, fayzli o'tsin. Xudo xolasa kelgusi yili bir kun emasi, bir 4-5 kunda ham birga bo'laylik yoningiz aka. Muborak bo'lsin akajon. Sog' bo'ling. Tabrik. Rahmat. Sog' bo'ling. Xursandman. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'linglar. Sledushi. Aziz komik taxallusi bilan xalq qalbiga kirib borayotgan yosh ijodkor do'stimiz, hamkasbimiz Aziz komik. Что я хочу сказать? Я от души вот поздравляю, брат. Спасибо. Чтобы я хочу, чтобы вот этот концерт был бомбовый, супер, конкретно вот все там об этом концерте всегда вот везде, чтобы об этом концерте все там говорили. Ух, блин, такой концерт был. Я вот этого хочу. От души, братан, я тебе желаю, да. Как его там? Счастья, удачи. Удачи, самое главное, удачи, братан. Спасибо. Свободно, тарвляй. Я очень рад. Да. Спасибо. А мы у него узбечи я продам, слушай, мы я просто полный дневник урад, да, мы на какие? Вот, я больше. Сейчас YouTube полный урад. Я больше. Свободно. Assalomu alaykum. Allohning nazari tushgan yaxshi insonga hurmat qilib chaqirdi bizni mehmonga. Yuzaga toza samimiy inson o'zbekni mart o'g'lan akam Sherzodjon. Shershov deydilar uning otini. Allohim asrasini yetti zotini. Chunki uyda kutadi go'zal farishtalarning xotini. Solizam. Ye gap. Ye gap. Rahmat. Dunyo turguncha turing. Xudo xolim 20 yillardan ham birga bo'laylik inshaalloh. Inshaalloh, inshaalloh. Rahmat kattakon. Xursandman. Rahmat. Asbob bo'lsin. Keling. Molodets. Assalomu alaykum. Xormanglar, salomatmisizlar? Ukamiz qadirdonimiz, bolaligidan taniyman bu yigitlarni, akukalari. Alloh mana bugun imtihonga tayyorgarlik ko'ryapti. Hamma aytyapti, lekin imtihonga kiradi hozir. Xudo xolasi tayyorgarlik ko'rib bo'lgan.
Bugün halk aldıda intihanını ötedi. Rahmet. Bardavan bulsun ilahım Şerzad. Rahmet. Ustazlar hammasi şu yerde bo'ladi ilahım Allah Ta'ala. Xullas Allohning o'zi qo'llab-quvvatlasin. Allohdan so'raymiz. Rahmat aka. Elni nazardan tushmagin iloh. Rahmat. Nimaki niyat qilgan bo'lsa, niyatingga erishgin. Shunday konsert bo'lsinki, keyingi safarlar ham xudo xolasa shu konsert tomoshalar Sherzod Boymurod konsert bo'lyapti ekan desa, anshlag bo'lsa men. Ey rahmat ustoz. Alloh yo'lingiz bo'lsin. Alloh xayr. Rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Sog' bo'ling. Rahmat, xursandman. Askerçi qiziqchilar kongressining ishtirokchisi o'g'limiz Sherzodjonni davraga taklif qilamiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Nuroniy otaxonlar, mehribon aziz onaxonlar. Men mana shu brigadada 3 yildan beri xizmat qilaman. Meni ikki opam ham mana shu brigadada ishlaydilar. Vatan bilaklarki daraga chiqib ishlab qo'lmaysan dedilar. Domlan orası kızık şu. Zor kızık şu. Kızdırıp yakıttı seni lan kızık şu. Nasıl tok kızı yitersen kanaka kızık şu. Ne lan kanaka kızık şu. Zor kızık şu. İki tür respublikada kızmaz görsetken. Otuz yıl stajı var. Yengilerinden var. Kadırtlı şeydi. Hop, özüyü mü sen? Ha, özüm ben. Hiç bilgi kıldıresen. Bitti lan bir siz bu oldu. İlacı yok, kımmet eken sen. İyi, bitti lan bir kımmetle kıladın mı? He? Gece bir tezgiri birbirine lan kıldırıp gitti yok. Zor kızıkçı! Zor kızıkçı! Zor kızıkçı! Esselamu aleyküm! Esselamu aleyküm! Esselamu aleyküm! Esselamu aleyküm! Assalomu alaykum meni qadrdonlarim. Aka-ukalarim, opa-singillarim, radnoylarim, sinfdoshlarim, kursdoshlar, qarindoshlar. Xursandman, sizlarni ko'rganimdan bog'oyat xursandman. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Albatta sizlarni ko'rib yana bir bor baxtni chinligiga ishongim kelar. Men bugun baxtliman. Doim yuzingizdan kulgu, tabassum hech qachon tark etmasin. Demak, sher shouni boshladik. Detskim bolajonlarni juda ham qattiq sevardi. U har gal avtomobil o'g'irlaganda bor pullarni kam ta'minlangan oilalarga, qolaversa yetim bolalarga berardi. U ana shunday mart o'g'irlardan biri edi. O'shanda u teatrda ishlardi. Revizor spektaklda Xlistakov obraz deydi. Siz balki meni mahkamada xat ko'chirib o'tiradigan biron bir mirza deb o'ylarsiz. Mahkama boshlig'i qalin o'rtog'im bo'ladi. Bazan yelkamga shunday qo'lini tashab, biznikka bugun tushlikka kelgin deb qoladi.
Men mahkemaga uni undoq qilgan, buni bundoq qilgan deb kirib chiqaman xolos. Hamma xatlarni Mirza yozadi. Qalamini tirillatgan, tirillatgan. Meni Kalleski assessor qilib saylamoqchi bo'lishgan edi. Ko'nmadim. Nima kerak bor? Ha, mahkamaning zinasida. Qorovul meni ko'rib qolsa bormi? Cho'tkasini olib orqamdan yuguradi. Ijozat eting, Ivan Aleksandrovich, yetingiz cho'tkalab qo'yay deydi. Nega tikka turibsiz, janoblar? O'tiringlar. Mansabga qaramanglar. Takallufga xushim yo'q. Hamma vaqt kini ko'zi ko'rinmasligiga tirishaman. Lekin hech bo'lmaydi. Ba'zi ham ko'rishadi. Biron joyga chiqdimmi darrov ara Ivan Aleksandrovich kelyapti deyishadi. Bir kuni bosh qo'mondan deb o'ylashibdi. Soldatlar gavut vaqtdan yugurib chiqib, miltiq bilan ches berisi bo'ladim. Keyin bir tanish ofitser kelib, biz seni bosh qo'mondan deb o'yladik deydi. Dublyajlar sizlardan Rim Ahmedova, Hoji Akbar Nurmatov, Maksim Gorkiy kinostudiyasida dublyaj qilingan. Xursandman. Jannat makoni O'zbekistonda yashayotganimdan juda ham xursandman-da. Bizda qarang, azizlar, yoz, qish, kuz, bahor fasllari bor-da. Masalan, boshqa davlatlarda yo'q. Bitta qish bilan o'tib ketadi, bitta yoz bilan, bitta kuz, bitta bahor. Bizda qarang, suvimiz shirin, ovqatlarimiz mazali. To'rtta faslni bir yilda ko'ramiz. Mazza, jannat makoni yurtda. Juda ham xursandman. Bir rus akaxonimiz umrida birinchi marta O'zbekistonga kelmoqchi bo'lgan. Juda ham kuchayib ketyapti. O'zbekiston qanaqa joy ekan? O'zidan o'zi kuchayib, boksyorlar ko'payib ketdi, o'zidan o'zi chempionlarimiz chiqyapti. Qanaqa joy ekan bu O'zbekiston? Bir borib aylanaychi, nimalari bor ekan deb kelgan. Hozir ko'rgan bo'lsanglar, 2 etajli avtobusda chiqib ketgan-ku. Bir shu avtobusga chiqib Toshkentni aylanaychi, nimalari bor ekan deb endi avtobusga chiqmoqchi bo'lsa, 3 otaxon birin-ketin avtobusga chiqyapti. Birinchi otaxon chiqyapti. Yo xudo deb chiqibdi. İkinci otaxon yo pirim deb chiqdi. Uchinchi otaxon yo Ali deb chiqsa, haligi rus akaxon, ha, demak O'zbekistonda hamma avtobusga chiqishdan oldin o'zini ismini aytib chiqar ekanlar, bu ham ya Sergey deb chiqib O'zbekistonning go'zalligini ko'rib, uyga ketdi, xotiniga bo'lgan voqeani aytib bergan. Xursand, kulishib, yarim kecha Sergey akamiz uyqudan turib, oshxonaga kirib, shu nimadir timirskilamayotganmishdi. Xotini uyg'onib qolib, "Nu cho Sergey, cho ishish? Nima qidiryapsan?" desa, "Shu tumbuchkani yonidami, ichidami? Shu yarimta shisha arag'im bor edi. Shuni qidiryapman" desa, "A uni dading o'lganda paminkasida ichib yording-ku?" desa, "Aytdim, dadam ko'rinmay qoldi." Shunchalik ichkilikka berilib ketib, dadam o'lgani ham esdan chiqib ketdi-ku. Bo'ldi, ichmayman. Qasam ichaman, ichmayman. O'g'il bola so'zim deb ertalab ishga borgan, oyliklarni olgan, sekin qaytyapti. Vinovodishni magazin yonidan o'tib ketyapti. Ichmayman, umuman ichmayman. Lekin bitta olib qo'yaman, shkap tepasida turadi. Mehmonlar kelib qolsa, o'zinglar ichinglar. Men ichmayman, qasam ichganman deyman. Deb shkap tepasiga qo'yib qo'yibdi. Shu stolga qo'yib qo'yay debdi. Mehmonlar kelib qolsa, stolda turgan ekan. Qo'y deydi. Menga beradi, o'zingiz ichinglar, men ichmayman, qasam ichganman deyman. Stolga qo'yib qo'yibdi. Shuni ochib qo'yay debdi. Mehmonlar kelib qolsa, ochiq ekan, qo'y deydi. Menga beradi, o'zingiz ichinglar, men ichmayman, qasam ichganman deyman. Ochib qo'yibdi. Shuni quyib qo'yay debdi. Mehmonlar kelib qolsa quyilgan ekan, "A-a" deydi, "Menga beradi, o'zingizlar ichinglar. Men ichmayman, qasam ichganman" deyman. Quyib qo'yibdi. Shuni olaman-da. Shu tomog'imni g'arg'ara qilaman-da. Ila lupit qo'yib qo'yaman debdi. Shuni lupit ketib qopdi-yu. Oy, ko'ksim to'la dardli so'z bo'lsa, bir mard g'anim bitta do'st bo'lsa, bir parcha yer, bir parcha bug'doy, bir suv tegirmon, kechalarim yorituvchi sham, qog'oz bo'lsa bir qiyshiq qalam, xayollarim bir yaylov bo'lsa,
Bolalarım bir oto bo'lsa, na zaru na oltinim bo'lsa, na telefonim bo'lsa, bittigina xotinim bo'lsa, go'zal bo'lsa va soqov bo'lsa. Ey, endi o'zim ham bilasizlar, ko'pincha san'atkor, aktyor, qo'shiqchilarning ovozlarini o'xshab turaman. Endi sal ovozim sal shamollaganmi, azgina bir ovozimni bir repetitsiya qo'ymasam bo'lmaydi. Ey, Yaxshi o'tiribsizlarmi? Voy! Sizga mana boshlab oldik-a. Juda ham xursandman sizlarni ko'rib, hamkasblarni ko'rib juda ham xursandman. Yana bir bor bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Endi Toshkent davlat san'at oliygohini bitirganimga mancha yil bo'lib qoldi. Endi birinchi kursga borgan paytimda bunaqa ruschani bilmasdim. Endi bilardim endi mama, papa, pasholday qilib shunaqa so'zlarni bilardim. Endi katta kursdagi bolalar menga pul berishdi. Magazinga borib non, shakar, tuxum olib kelasan deb pul berishdi. Sekin borsam rus ayoli o'tirgan ekan. "Dayti" dedim. "Cho" dedi. Endi birinchi non olishim kerak. Qarasam "Birigi texleb" deb yozib qo'ygan ekan. "Birigi texleb" dedim. "Cho" dedi. "Pasholday" dedim. "Cho" pasholday dedi. "Нет, я взял и пошёл" dedim. "Ha, durak" dedi. "Spasibo" dedim. Böyle malap düşündürüp nonunu aldım. Yine şeker alışımı gerek. Dayıcı dedim, çiğ dedi. Uuu tut dedim, çiğ dedi. Ah dedim. Takoy dedim. Ah takoy. Şıtır şıtır takoy dedim. Pesok. Gazete. Böyle malap aldım. Yine tuhum alışımı gerek. Dayıcı dedim, çiğ dedi. Uuu tut dedim. Çiğ dedi. O takoy dedim. Kakoy dedi. O tak dedim. Takoy. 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 Что тебе цыпленка надо, дедо? Нет, дедом, цыпленка дома, дедом, дай. Брамалап алдым, шунда институтке обардым, катта курстаги баллага бердым, шунда институт худудуга чыксам, курсташым Улугбек Кадиров, оша пайтта яңги макасима туфли кийип келген. Агайна дедом, туфлигин зор экен го дедом, алды хам мунака кулай экен раса. Канака туфли бу десем, орта бу яңги чыккан мода бу. Бу макасима деди. Немасима дедом? Makasima dedi. Menga yoqib qoldi. Stipendiyam chiqsa men ham shundan olaman dedim. Stipendiyam chiqdi. Magazinga kirdim. Endi makasima deyish esimdan chiqib qoldi-da. Lekin xayolimda Kawasaki. Kawasaki bormi dedim. Nima dedi sotuvchi ham? Yana o'zimga o'yirimman Kawasaki dedim. Yo'q, bizda Kawasaki dedi. Ana turibdi-ku desam, u makasima-ku dedi. Bizda shuni Kawasaki deydi deb qo'ya qoldim. Qayerdansiz deydi, Qashqadaryoliman deb qo'ya qoldim. Bo'lgan voqeada. Yana bir bo'lgan voqea hech esimdan chiqmaydi. Surxondaryoga ketyapmiz poyezdda. Roparamda bitta odam menga tikilib qarab ketyapti. Endi televizorda ko'rgan bo'lsa, kinoda ko'rgan bo'lsa aytadi, endi aytmayapti. Aka jamanga tikilib qoldingiz. Tinchlikmi desam agar mo'yloyingizni hisobga olmaganda xotinimga o'xshar ekansiz deydi. Ha, menda mo'ylo yo'q-ku desam, xotinimda bor-da deydi. Mana qish kelyapti. Institutda o'qib yurgan paytimizda
Soğuk, galalyot. Avtobusga chiqib qolganman. Avtobusda mendan boshqa hech kim yo'q. Bir o'zim ketyapman, pechkasi ham ishlamaydi. Aksiga olib, bir ostonovkada to'xtagandan keyin bir 70-80 yoshli onaxon chiqdi-da, sekin yonimga kelib qarab turibdi. Assalomu alaykum, onajon, yaxshimisiz? Desam. Onajon, desam. Desem, anacan teşliği mi? Desem, menge cay vermiysen mi? Dedi. Ye? Ha, ikilemizden başka hiç kim yok ki. Oturur ya kaklagen cayızge desem. Sana cayın ısık da, dedi de. Yende, ben o şey, Toshkent Davlat San'at Oliygohini ahını bitirgen paytımda, okup yürgen paytlarımda hiç esimden çıkmaydı. Şimdi, inizit hududuga çıksam, kursdoshlarimizdan kimdir olamdan o'tib qolganda bu usim bobosi meni kursdoshlar bilan bormasak bo'lmaydi endi bordik. Endi u payt endi studentchilik pul yo'q. Ochlik. Bitta prizni 10 kishini boqiyapti endi bitta prizni. Avtobusga o'tirib olganmiz. Mana menda prizni deydi. Unga o'tkazib yuboradi. U ham mana menda bor deydi. Unga o'tkazib yuboradi. U ham menda bor deb unga o'tkazib yuboradi. Shunaqa qilib yetib bordik endi. Endi qaytyapmiz endi. Nimadir bo'ldi, men o'tirib ketyapman, menga prizdan yetmay qoldi-yu. Sharmanda ba agar. Vaziyatdan chiqib ketishim kerak. Yonimga kelib qoldi konduktor. Bilet olvoring deb qoladi. Aytam, shulti kelsam, lishna kamla, tupir ikalti. No, desam. Vaziyatdan chiqib ketishim kerak-ku. Vay bechora deb ketdi nariga qarab. Tosh ko'pir yoniga bormaguncha mashina qilib turibman endi men. Yonimdagi odamga qarab qo'yman. U odam ham hayron, tuppa tuzli bola nega buna qo'yib qoldi. Sekin ko'pir tomonga qaragandan keyin deb to'g'rilandimda. Qalay o'ka desam, qochib tushib ketdi, tushib ketdi. Qo'rqib ketdi hali odam. Endi azizlar do'stlar, mana shu hech esimdan chiqmaydi bir karantin paytida hamma bilaman uyda o'tirdi. Lekin uyda o'tirgan bo'lsak ham ijod qilib o'tirdik biz ham. Bir ruslashib ketgan bir akaxonimiz bor. Bir kun telefon qilib qoldilar endi ertalab turib, "Sherizlar! Voy akajonim, сегодня men ertalab turib qarasam, вот Facebookda оказывается мой день рождения. Facebookda bilib qoldim mani tug'ilgan kunim ekan bugun. Давай, брикте санаткорлар, такой Анвар Санаев, такой Анвар, такой. Брикте санаткорлар, оп, кеп, срочно, давай, уйге, быстро, давай, давай, Шерзат, пулига, давай, гап больше мукумас, давай, Шер, братишка, давай. Бол, гап больше мукумас, дам. Ким мой оныге ворсам бол? Ким кере? А, дадам, Анвар Ганип уйге ворам, дадам, Анвар Ганип уйге ворсам, дадам, сендан хабар келар, качан, ойла ганам, дам, кушыгла айты беріп, халиге одам күлдер, xursand qiladi dedimda Anvar G'anib uyga bordim. Endi zvonogini bosyapman. Yo'q-da. Uyda yo'q, lekin kuchigi bor. Buldog kuchiklar bo'ladi-ku mana shunaqasiga. Anvar G'anibni uyda yurib, yashavergandan keyin kuchigini ham ovozi o'xshab ketgan Anvar G'anibga. Shu nimaga qaratdi? Lol dedi. Ovozi ham o'xshab ketibdi deyman-da, yo'qmi? Yo'q. Kim bor yana? Kim bor? Kim bor deyman. Ha dedim, Anvar Sanayev bor. Muhabbat kuyiz Anvar Sanayev yoniga oborsam, agar Anvar Sanayev xursand, o'zida yo'q xursandlik bilan kutib oladi axir. Anvar Sanayev muhabbat kuyizligini biladi, yaxshi ko'radi. Birga xizmatda ham bo'lgan. Demak, Anvar Sanayev uyga boraman. Anvar Sanayev yoniga bordim. Eshigini taqillatyapman. Tak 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 yo'qda. Hech kim chiqmaydi. Yana taqillatyapman. Hech kim yo'q. Bunday tirqishdan qarasam, uni ham kuchigi bor. Avcharka kuchiklar bo'ladi, nemetskiy. Shu nimaga qaradi-da? Uni ham ovoz o'xshab ketgan-da. Wow dedi. Wow.
Vav vav! Vav vav vav! Deyip koyup. Yüde yok mu? Yok. Kim var yana dedim. Hey dedim, Sevinç Mumini var dedim. Vay dedim, Sevinç Mumini'yle obarsam dedim. Sakırıp, oynayıp, tanlayanım bu insan beni yorum, yorum, yorum dedim. Aytıp, cinnilik kılıp, halayı adam rasa kursan kılardı dedim de. Sevinç Mumini ben üye vardım. Takıllattım yok uyudu, takıllattım yok. Lekin muşuyla barayken. Halayken muşuyla buladı ki, kımmat duradı bu. Ama tükü yok. Ucuz köşeydi başladı. Menge şunu diye karadı da. Pıs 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 pıs. Kisa. Kıs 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 kıs. Kisa. Desem. Sevinç yok muydu? Desem. Bu nasıl yok lan? Kim var? Ha buldu dedim. Abdullah Kurbanov var ki dedim. Abdullah Kurbanov abarsam o şeyden ne canım de koşak edip yine ya o adamı yıkılatıp bir gönlünü götürerdi dedim de Abdullah Kurbanov üyüge bağırdım. Takıllatsam yok, takıllatsam yok. Şuna kadar takıllat yapmam yok. Lekin üyüde küçüğü bağır. Yani kaşlı küçüğüyle böyle dedi ki. O kara yani yatıptı da takıllat yapmam. Parvayı palakta. Ha şimdi yatıp. Bobik deyip koyamam. Bobik tak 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 desem halay kuşuymayan. Wow dedim o oge. Wow dedim o oge. Abdullah yok mu yüde desem. Atlıkka yok o oge. Ha maya kadar sekin ketu yatıyordum. O bre deyip kaldı kuşuyu arkamda. Ha desem, ha ubunarca yok mu diye. Vay hayran kaldım da, hayran kaldım bu arada. Doğrusu ne istiyorum ki, şimdi sanatkar yok. Ne arkadaşı bilmeyi geldim de, valla diyor ki, min bar uzur, lakin ben rapçi koşu kılıp, sizi kalbi zikir edigen bir acayip bir repertuarım var, o şanı bir sizge ayeti verip, yani hem içizi kırmak için ben desem, kakur besle payoş dedi. Ну сейчас увидите, да-да-да. Слегаем илендым. Уши композиция слэр учен мунтаз. Физика фанча фанча жонай. Левитика фича копы жонау. One, two, three. Бальзон! Бальзон! Физика фанча копы жонай. Левитика фича копы жонау. Лича, лина бича. Левитика фича копы жонай. Ланчо, бинта бинчо. Yangi yilingiz mubarak Canım, indi başka, bizni yollamaz. Koy gir yoluna, vadelerin ayha. Uzak zaykan, yetmez kolamaz. Uz yarından, kütkün baktığına. Muhlisler yengil mübarek. Yengil mübarek.
Yangi yilingiz muborak. Yangi yil muborak. Reach a patch on, reach a bitch, a cop with your night. Let me take a beach, a cop with your lord. Reach on, then I'll be home. Reading a couple, get off with your night. Let off, be a dumb beach on. Let me take a beach, a cop with your night. Now take a cop, get the job done. Young Gil Mubarak. Young Gil Mubarak. Young Gil Ingus Mubarak. Young Gil Mubarak. Yangi yil muborak. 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 Hey. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ey jinnilikda ey nazgina. Aziz do'stlar, bilaman xolalarim kelganmi? Ana xolajonlarim, mehribonlarim. Yaxshimisizlar opajonlarim? Onam yo'g'ildi, onamsizlar bugun. Shunaqa xursand bo'lib ketdim. Nasiba xola, Dila xola. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yosharib ketganlarni qaranglar. Doim yosharib yuraveringlar. Bilaman, bu yer ko'pchiliklar sanatoriyaga bor dam oldinglar, dam olish maskanlari. Nima uchun? Yosharish uchun-da endi. Har yili yeri xotin bitta sanatoriyaga borishaverar ekan. Oxiri xotinni jahli chiqib ketib, "Menga qarang dadasi. Har yili siz bilan bitta sanatoriyaga borib zerikib ketdim. O'sha yerda ham menga javri o'ras. Keling, bugun siz boshqa sanatoriyada addelning, men boshqa sanatoriyada. Jang sog'inib qolsak, bir-birimizni telefonga chaqirib boraveramiz." Bo'ldi gap yo'q. 7 kundan keyin akamni sog'inib qolgan. "Xotinjon, seni sog'inib qoldim men." Hakiling mana sanatoriyamga bo'lmasam, kechqurun soat 8:00 da basseyn yonida ko'rishamiz. Bo'ldi gap yo'q. Kelgani basseyn yoniga xotinni ko'rgan, sog'ingan endi. Yuzidan chulp etib o'p qo'ysa, qorovul ko'rib qolib, "Sizlar jomojoda o'pishyapsizlar. Sizga deb erini ko'rsatib 50 ming shtraf. Sizga deb xotinini ko'rsatib 450 ming shtraf." Tushunmadim. Nega menga 50 ming, bunga 450 ming desa, siz birinchi marta qo'lga tushdingiz. Bu ayol 5-chi marta qo'lga tushdirmishdi. Ana. Yana xuddi shunga o'xshagan narsasi. Xuddi shunga o'xshagan bir anekdot. Bitta odam ikkita xotini bor. Ikkita xotini ham odam xotinligini bilmaydi. Oxiri bu xotinlarim ish qilib menga vafodormi yo bevafomi deb ikkalasiga ham bitta sanatoriyaga putyovka olib beribdi. 10 kundan keyin kelishibdi. Birinchi xotinni oldiga borib, "Xotinjon, jarim, keldingmi?" "Voy maladiz, voy teshik kulchalar, nonni olib kelsa qurtlar, rahmat rahmat. Qani rasmlarni ko'rsatingchi, qani rasmlarga zo'r tushibsan. Voy, mana bitta ham tog'da o'zingcha. Mana bitta ham zo'r tushibsan fontanda. Men vrach tandim, bog'akan tandim. Mana uni ham tandim, Zaynini ham. Mana bu kim? Mana bu kim?" deb ikkinchi xotinni ko'rsatib, "Mana bu ayol kim? Ko'zimga issiq ko'rinyapti" desa, "Voy adajonasi, u shunaqangi yomon ayol ekan. Borgandan yurmagan erkak qolmadi. Hamma bilan yurib chiqdi." "Yo'q edi, sekin. Birinchi xotin, ikkinchi xotinni oldiga kelib. Xotinjon, keldingmi? Qani? Voy, sana unaqa olib kelibsan, qurtlar, nonlar, molodets, teshik kulcha. Qani rasmni ko'ryapsiz, qani? Voy, zo'r ishibsan, mana bitta ham zo'r ishibsan" deb sekin birinchi xotinni ko'rsatib, "Mana bu ayol kim? Ko'zimga issiq ko'rinyapti" desa, "Voy adajonisi, bu shunaqangi yaxshi, shunaqa ham olijanob ayol ekan. Shunaqangi erini yaxshi ko'rar ekanki, voy eri bilan keldidirmish." Bir sodda onaxonimiz ham o'g'lini oldiga chaqirib, "O'g'lim, voy, voy 40ga kirding, sen tengila, uje nevarali bo'laman deyapti, uylantirmasam bo'lmaydi, senga ana u Masturani qizini olib beraman" desa, "Yo, ona, Masturani qizi bo'lmaydi." "Nimaga bo'lmaydi, zo'r qiz-ku. Ona, u qiz menga yoqmaydi." "Nimaga yoqmaydi? Butun mahalla erkaklarga yoqadi, senga yoqmaydim." "Yo, ona, yoqmaydi." "Yo'q, yoqsa ham o'sha qiz, yoqmasa ham o'sha qiz. Bor uchrashuvga." Dovdirab kelibdi uchrashuvga. Bir soat bo'pti qizam jim, bolayam jim. 2 soat bo'pti qizam jim, bolayam jim. 3 soat bo'pti qizam jim, bolayam jim. Oxiri qizi jahli chiqib ketib, "Menga qarang. Ha? Qo'lingiz bormi, qo'lingiz?" "Mana qo'lim bor." "Labingizchi bormi, labingiz?" "Mana labim ham bor." "Bo'lmasa u bir narsa qilmaysizmi?" desa, "Bor, tovdir" deb
kızım maşinasiga o'tirib ketyapti. Gaya xodimi to'xtatib qopti. Men hozir qoidani buzdimmi, komandir? Nega hozir to'xtamadingiz aytdi? Nega to'xtamadingiz? Bilasizmi, tayog'ingiz uzun ekan, men qo'rqib ketdim men. U tayoq emas, u shlagbaumku. Yo mayli. Nega mashinangizning oldi nomeri boshqada, orqa nomeri boshqa? Shuni ham bilmaysizmi, komandir? Oldi sotkam, orqa domashniy nomerim. Shuni hali qani, pravalaringizni ko'rsatingchi. Nima u prava, men tushunmayman. Prava shunga o'xshagan narsaki, unda sizga shunday yuzingiz ko'rinib turadi. Qizim sumkachasini tiktilab, ko'p qizlar o'zi bilan oyna chiqib beradi-yu. Oynaga qarasa o'zining aks ko'rinyapti. Shu bo'lsa kerak edi deb shunday bersa, gaya xodimi ham shunday qarab, "Ha, milisaman demaysizmi?" deb. Uy varapti. Qizim to'r folbinga ketdi. Fol bilan shunday qarab dedi. "Voy! 19 yoshingda Hasan Husan tug'asan" debdi. Haqiqatda 19 yoshda Hasan Husan tug'ibdi. Yana folbinni yoniga kelsam, "Voy voy! Endi 21 yoshingda bitta qiz tug'asan" debdi. Haqiqatda 21 yoshda qiz tug'ibdi. Yana folbinni yoniga kelsam, "Voy! Endi 26 yoshingda bitta qo'chqonday o'g'il tug'asan" desa, "Voy, tug'ish jonimga tegdi, qachon yerga tegamandirmish?" Hey! Qarang, hozir virtual dunyoda yashayapmiz. Hamma yo'q virtual, Instagram, Telegram, Odnoklassnik, Facebook, bu dunyoda ham virtual dunyoda ham bormiz-da. Ertirab turamiz, YouTube'ga kiramiz, boshqa iloji yo'q. Shunaqa bo'lib qoldik-da. Bizning paytda masalan rekord degan, ha? Dilo xola, televizorimiz bo'lardi-da, uni ham pitkasi ketaverardi, pitkasi ketaverardi. Dadam orqaga burama desa ham orqaga burab uni buzib qo'yardik. Ey, keyin seriallar bo'lardi. Mazza seriallar. Masalan Marina Clara, esingizda bo'lsa. Jose Antonio Barrera Marina Clara filmida. Qizim Clara, sen shuni bilginki, Andarolar oilasidanmiz kızım, Valentin seni sevmiydi kızım. Yuh dadacan yuh. Akhir, akhir Valentin bana sevmiş kendin kut dadacan. Yok kızım, Valentin seni sevmiydi akhir, Upradolar oilasidan kızım, sen akhir Andarolar oilasidan sen kızım. Yuh dadacan yuh. Akhir Valentin bana sevmiş kendin kut dadacan. Yok kızım, Valentin Bradolar oilasidan sen axir Andarolar oilasidan sen qizim. Yo'q. Dadajon. Nima? Axir yo'q qizim, marixuana gapirsang-chi bunga? Qizim Klara senga minmatta aytuvdim, bu suyuq ayoq bilan uchrashmagin deb. Esingizdami? Assalomu O'zbekiston deysizlar bo'lsa. Assalomu O'zbekiston bo'lardi-a? O'shanda o'sha qo'shiq bilan uyqudan turardik. Tong bilan yangraydi. Mat xiyam yengreydi, dunyoda quyoshing nur ko'rkam, yil ko'rkam, il ko'rkam, bayrog'ing porlaydi quyoshing. Opa, Gulbahor Elxonova, shu qo'shiq bilan uyqudan turardik-da. Ayniqsa miniatyuralar teatri, ha, o'sha musiqa yangraganda yurib kelib olardi, esingizda bo'lsa. Ayniqsa o'sha anonslarni berib qolardi-ku. Xo'jayin, mollar ham ketdi. Yo bo'lmasam, yo bo'lmasam, yo bo'lmasam bu yerda turib olardi. Voy voy, dadasi, ha, uyda odam bordi, yo'rmaysizmi, a? Thank you.
Ya bu masam. Labbay hocayen. Aya hocayen. Şu zamanlı minatörler atı. Minatörler bu günde kanakı bulardı mesela. Mesela. Dadası kredi tükünü geldi. Ya bu masam. Hatın. Sani hem telegramiyle grup babamı. Bana hem yapıya D3, D4, D5 bop gitti. Bugün sizlerin itibariyle de zamanevi oldu. Kuda idiyoruz? Domoy. Тебе сколько лет дали? Один год. Бабик, что два года будет? Пойдем. Ну куда пойдем? Ну, дружба народа, пойдем. Ну там что будем делать? Ну там же концерт. Какой концерт еще? Ну, Олу Нурмедия есть? Шерзот Баймурода, пародист. Паразит? Да нет, пародист, его же концерт. Бабуля, туда не ходи, сюда ходи, ой, ой. Ой, ох, ой, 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 уже бұлтыр 50 гектар ерге қатыске көрдік, құрт еп кетті. Бұйыр 100 гектар ерге қатыске ектік, құртлар бір бұқып өлсін. Эй, отаға мәне ұрышты бұген әкенсіз, ұрышты кім бұгенсіз? Эй, оғылым, эй, лөтчик бұген мән болам. Ай, яқшы, немесе яқшы? Бұзы паста немесіліз? Pilemotda samolotimizni portlatgan. Ha unda yomon. Nimasi yomon? Katapulta qilib chiqib ketganman samolotdan. Ha unda yaxshi. Nimasi yaxshi? Parashutim ochilmay qolgan. Ha unda yomon. Nimasi yomon? Buni qarasam kimdir somon uyib qo'ygan ekan. Ha unda yaxshi. Nimasi yaxshi? Peshaqa turgan ekan shunaqasiga. Ha unda yomon. Nimasi yomon? Yoniga tushdim men. Ha unda yaxshi. Nimasi yaxshi? Qarasam mana askarlar o'rab olgan. Ha unda yomon. Nimasi yomon? Hammasini tirlatib otib tashladim man. Ha unda yaxshi. Nimasi yaxshi? Ular o'zimizga ekan. Otaxon. Qoy lekin asrga ham tushgan ekan. Ay. Asrga tushgan man bo'lam. Asrdagilarni ikki narsa qilardi bo'lam. Birinchisini itdek otib o'ldirardi bo'lam. Ikkinchisini aytolmayman bo'lam. Ha ayting nima qilardi? Yo'y. Ha ayting nima qilardi ota? Yo'y. Da bo'lam. Ha siz nima qilgan? Hammani otib o'ldirgan. Nima? Zato yetdi-ku. Hit bratimizni. 7-chi o'rinda. Siz sevgan san'atkor, ajoyib xonanda Dildora Niyozova. Sen aytarsan sobiq vafoli yorim bor deb opam. Men aytaman didorimga to'ysang-chi. Seni erkalab yollara solgan ağaylara işanmam. Aldım senge mihrini bir gene ih. Ağaylara işanma. Oh, ağaylara işanma. Ey, ağaylara işanma. Ey, ağaylara işanma. Ah, ağaylara işanma. Ah, ağaylara işanma. YouTube artımızın 6. oranı yine burası sevgen sanatkar Vadi Yıldızı Abdülhay Karimov. Aşı bir minnet Otteler havaya Namı bir minnet Otteler Walt Disney представляет Скрудж Макдак и его друзья. Бешінші орында Қияс Байтаев. Яқшыны ар дүния адам. Артта қалген ыз яқшы, Өпіч көрген паридан,
sepkil toshgan qiz yaxshi. Kosta hayratda. Kosta bodar 106 çökkar ulka titarlikda topish uchur chuqurlik sara susup ketardi. Kosta hayratda. Va nihoyat Kosta akvalarchilarni oldiga chaqirib ularga shunday dedi. O'g'lim, vali ahtım bu tacı taht, bu saltanat. Vali son bir tilagimni eşit. Haydi hoş kabla yakını, haydi Samarkand. Sarkatidin badar akıl hok anin başın tanasıdan cidakıl. Bar ıhtiyar sinda. Babam Amir-i Temur Kurağani'den kalgan altınlar kaydı. Sevikli şagirdingiz Mavlana Ali Kuşçı'ya beriyor bardı. Kaysı altını söylesin. Babamdan koyar. Atan, senge orta nasihatı yermez. Velik altınları derkar iken, çakır sokçinle. Yardin de bulgay, al kasasu min al hak. Hey! Rad etmagil, rad etmagil telba deb meni. Mustajo et ezgu duoyim, o'g'li ko'rsin, o'g'li yo'q odam, qizi yo'qqa qiz, o'g'li yo'qqa o'g'il bergin xudoyim. Aziz do'stlar, aziz muxlislar, barcha yaqinlarimiz, juda ham sizlarni ko'rganimdan xursandman. Voy, sizlarga yana bitta zo'r voqea kelib qoldi-da. Bilaljon o'g'lim hozir 10 yosh, o'sha Bilaljon o'g'lim tug'ilgan paytda hech esidan chiqmaydi. Muhabbat kuyusi Anvar Sanayev bilan birgalikda to'ydamiz. To'yda o'sha paytda jaholat paytlari edi. Endi birinchi tug'ilgan o'g'ilcham, endi shunday xursandman. O'g'ilcham tug'ildi deb Anvar Sanayev Anvar akam xursand, shunday xursand. O'yinchi bilan ishdim, davulchi bilan ishdim, u bilan ishdim, bu bilan ishdim, qotib qoldim. Anvar Sanayevning eng egoviga aylandim. Endi uy to'yi bo'lyapti, orada sunnat to'ylar bor bo'lsin deb qo'yamanmi? Oxiri Anvar aka hech kim to'yda ichmagan, bitta may ichib olganman endi. Yoniga kelib olganman Anvar akam. Anvar Sanayev. Stop. Bo'ldi, to'xtating. Pataqa ketamiz, shu. Bo'ldi, ketamiz uyga. Anvar aka menga e'tibor ham bermayapti. Ketmang. Yo, seni mendan ayırdılar, yor, yo'qol. Yo, seni mendan ayırdılar, yo'qol. Yana bir aylanaman de endi. Esimda bir ikki to'ylarda Anvar aka tez-tez tugat ketamiz deganlari esimda-da, shuning uchun o'sha pataqa qiladigan bir cholni ham olib kelib qo'yganman. Anvar Sanayev. Anvar Sanayev. Pataqa. Stop. Bo'ldi. O'sin gulam, ne uchun bu oqshom ko'zingdan yoshlar oqadi? Yo'qol. Kaltin isozi. Ya qo'ying, bo'ldi. Bo'ldi, pataqa ketamiz, Anvar aka. Bo'ldi, qiling. Anvar Sanayev. Stop. Ketdi. Buqa keldi. Nima? Buqa keldi. Shuni nima deysiz desam, yuzimga bishdi urdi, yuzimdan iskira chiqib ketdi-da. Ya men Anvar Sanayev urdim dedim. Men Anvar Sanayev urdim dedim. Anvar Sanayev o'zim ustozim urdim men. To'yinga keldim. O'zingga keldim. Shunday chiqib ketdim endi. Ketyapman Jizzaxdamiz endi. Peshkom bir 2 km yurdim. Ko'zimda yosh endi. Men almasaray burda. Men almasaray burda. Men almasaray burda. Chunki bilmayman 7 yildan beri bunga yurdim. Men almasaray burda. Yurib kimni nima yurdi? Aqlim yo'q bo'ldi. Yo'mingi chiqib bo'lgan. Nega mana uradi? Uy, sen orkadan kep kaldı. Otur maşinaya geldi. Otur miyim? Otur miyim? Git yapma yanım. Otur da yapma sen geldi. Otur miyim? Otur miyim? Otur miyim? Git oraya ben. Bırak uğraşma. Ne mi hakkınız var uçuşa ben? Ne mi hakkınız var? Ne mi? Git yapma. Otur da yapma sen geldi. Otur miyim? Bana var ki ozu çüşüp bana burak maşinaya tıktıyor. Burma kalıp desem, sen nima geldin sharmanda qilyapsan ha? Nega sharmanda qilyapsan deb qochimda bunday tortmoqchi bo'ldi. To'xtat. Endi ikkita o'yinchini yondim, mana ham g'ururim tutib ketdi-da. Ikkita o'yinchini yondim. Shamsi dedim shopirga, to'xtat dedim. To'xtat. Anvar aka, bitta gaplashasizmi dedim. Bitta gaplashasizmi. To'xtat shamsi mashinani. To'xtat dedim. Tushdik.
Bu jarli tomonga keldik. Endi anavar aka 2 metr emasmi bo'yi? Nima gaping bor dedi. Javobimni bering mana dedim. Javob sanga dedi. Ketdi yana voy. Yana ketdi bechga tashab ketdi, tashab ketdi mana dedim. Keyin ertasi kuni bavran keyin telefon qilardim. Anvar aka, ming bor uzr, bilmayim bosdim tukonni, torta durman jabrni desam. Bo'pti. Sabr rahimda soat 5 da ko'rishamiz dedi. Kechiruvchan odam edi. Mana shunday odam. Anvar sanay uchun bitta qarzingizni chalib qo'yinglar do'stlar. Yaxshi odam. Shunaqa bo'lgan voqealar bo'lganda endi har xil bu ham darsda bizga endi aziz do'stlar. Endi mana ko'rgan bo'lsanglar Discovery degan kanalda bir Dinamo degan fokuschi ko'chalarda fokuslar ko'rsatib, odamlarni qoyil qoldirib yuradi. Ko'rganmisizlar, hozir yoshlar kanalida ham ko'rsatyapti-ku. Lekin bugun sizlarni e'tiboringizga o'sha Dinamo'dan qolishmasligimni isbot qilib bermoqchiman qo'ldan kelgancha. Hozir hammangizlarga 3 savol beraman. Birinchi miyangizga kelgan narsani o'ylab qolaverasizlar. Nimani o'ylaganingizni aytib beraman. Bilamanki, hammangizlar bitta narsani o'ylagan bo'lasizlar. Demak, boshladik. Birinchisi. Mevalardan o'yladinglarmi? O'yladinglar. Ikkinchisi. Parrandalardan o'yladinglarmi? O'yladinglar. Uchinchisi. Rus shoiri o'yladinglarmi? O'yladinglar. Nimani o'ylaganingizni aytib beraymi? Olma tovuq Pushkin. İnsan uchun kerak ekanda inson. Bag'ishlagan bir-biriga jon. Hayotingda eng og'ir damda odam kerak ekan odamga. Ilohim o'tganlarni Alloh o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Borlarni umrlarini ziyoda qilsin. Yaxshi kunlarda, to'ylarda qo'llarini duoda ochib turganlarini ko'rish hammamizga nasibi ro'zi aylagan bo'lsin. Kecha uxlamadim aziz do'stlar, mana shu konsertni o'ylab nima qilsam ekan, shu ona jonim yo'qlar, birinchi qatorda o'tiraman. Konsertingni kuzatib o'tiraman dirdilar-da. O'sha payt dadam ham siqilib o'tirsam bir Samara chet eldan Samaradan Akramjon Ataboyev degan bir aka xonimiz menga SMS she'r yozdilar ona haqida, ota haqida. Shunday o'qib ko'rib, shunday xo'ng-xo'ng yig'ladim-da. Ona jonim, dada jonim, mana shu kunlarni ko'rmoqlik uchun birinchi qatorda o'tirib, o'g'lim, konserting qanaqa bo'lar ekan, bir ko'rmoqchimiz. Konserting dirdilar. Orasi 2 oy olamdan o'tib qoldilar-da. Shuni she'rni sizlarga ilindim aziz do'stlar, qo'ldan kelgancha. Boray desam, yo'ling olis, bora olmayman. Qo'limdagi gullarimni bera olmayman. Osmoni yiroq, yerchi qattiq kira olmayman. Meni duo qilib o'tgan mehribonim, yutug'imni ko'rmay ketgan onajonim. Duo qilding, sahnalarga chiqqin, bolam. San'atingni muxlislaring yiqqin, bolam. Nasib qilsin ko'zlagan bu cho'qqing, bolam. Meni duo qilib o'tgan mehribonim, yutug'imni ko'rmay ketgan otajonim. Mana bugun ko'rdim katta sahnani ham. Bunda topdim mavlu davlat oshnani ham. Zo'r yashayman, emasman, men hech kimdan kam. Meni duo qilib o'tgan onajonim, yutug'imni ko'rmay ketgan onajonim. Qarang mana bugun davra to'la muxlis. Katta konsert berish uchun yig'ilganmiz. Yuragimni ezar sizni yo'qligingiz. Meni duo qilib o'tgan onajonim, yutug'imni ko'rmay ketgan otajonim. Qo'lida gul turar qator muxlislarim. Yonimda dirildalda menga yor do'stlarim. Sizni izlar bo'zlab, bo'zlab bu ko'zlarim. Gullarimni olmay ketgan onajonim. Yutug'imni ko'rmay ketgan otajonim. Bugun qalbim sog'inchlardan dod solyapti.
o'g'lingiz sher duolardan kuch olyapti. Allohga hamd, konsertimiz zo'r bo'lyapti. Shu kunlarni orzu qilgan otajonim, yutug'imni ko'rmay ketgan onajonim, meni duo qilgan otam, onajonim, Alloh rahmat qilsin sizni. Mehribonim, onajonim. Har bir xonadonning fayzi barakasi ota bilan onadir. Onajonlarimiz baxtimizga omon bo'lsin. Onajonlarimiz bizni yozni jazirama issig'idan, qishni qahratoni sovug'idan asrab, avaylab voyaga yetkazar ekanlari, hattoki jonlari uziladigan paytlarida ham shirin jonlari emas, farzandlarini o'ylab olamdan o'tar ekanlar. Hayotdan erta ko'z yumayotgan bir onani so'nggi kunlarida erini oldiga chaqirib vasiyat qilibdi. Dadasi: "Ey dadasi, meni kunim bitayotganga o'xshaydi. Meni jonim uzilgach, haloyiq meni tobutga solib olib ketishayotgan paytda meni mana shu qo'llarimni kesib oling, dadasi." Shunda eri hayron bo'lib: "Seni olamdan o'tganingdan keyin qo'llaring kimga kerak?" debdi. "Bilaman, dadasi, qo'llarim sizga kerak emas. Siz erkak kishisiz. Men olamdan o'tganimdan keyin siz baribir boshqa bir xotinga uylanasiz. Siz uylangan xotiningiz, mening bolalarimni o'gay onasi, agar bolalarimni urmoqchi bo'lsa, mana men tashlab ketgan qo'llarim bilan ursin, dadasi. Garchi mening qo'llarim qattiq suyakka aylangan bo'lsa-da, bolajonlarimga og'ir botmaydi. Aksincha, ularning boshini bir umr silab o'tadi", deb olamdan o'tgan ekan. Qarang, mani ham ko'pchilik bu Sherzod Boymurodov achki taqadigan qiziqchi bu yigit. Bu achkini o'zi uchun hobbiga taqadimi yo zrenyas pastmi degan gaplarni eshitganman. Lekin bugun sizlarni e'tiboringizga nimaga achki taqishimni sababini aytib bermoqchiman. Sizlarga boqib turgan mana shu tiron ko'zlar meniki emas, do'stlar. Ko'zi ojiz bo'lib tug'ilgandim men. Hamma meni bechora derdilar, qismatim ekan. Sezmasdim tun nima yo kunduz nima, bahor latofati yo yulduz nima. Ertadan kechgacha o'ltirardim jim, axir yumuq edi mening ko'zlarim. İlk bahor Toshkentdan dadam doktor olib keldilar. Quvondim, biram professor ekan. Ko'rdi ko'zimni, tingiladi hasratli mungli so'zimni. "Davolayman", dedi, "ammo juda qiyin. Kimki rozi bo'lsa, ko'z soqqasini o'yib olardim, ko'zlaring o'rniga uni joylardim. Tezda do'stlarimni yig'ibdi, dadam so'rabdi yordam, ammo kim ham ko'z bersin?" deydilar. Bu ko'z berish, bu dahshatku axir. Qarindoshlarimizni ham yig'ibdi, dadam so'rabdi yordam, ko'z inom etmabdi qavmlarim ham. Alam ichra g'ussa chekardim, hayhot. Ichkaridan eshitildi achchiq bir faryod. Irg'ib turay desam qo'ymadi kimdir. Keyin bilsam, bechora onam men uchun beribdilar ikkala ko'zini ham. Doktor nigohbonin o'yib olibdi, darddan muniskinam faryod solibdi. Jarroh stoliga so'ngra men yotdim. Bu yog'ini bilmam, hushini yo'qotdim. O'tib fursat bo'ldi, ruxsat. Dokani ko'zimdan yechdim u shartda. Men borliqqa boqdim birinchi marta. Oshda dunyo, osmon, yulduz, oy. Odamlarni ko'rdim ilk bor, hoynahoy. Ya onajon deb uyga qo'yib kirgandim ot. Men noshtga harom bu hayot. Onamning ikkala ko'zi ko'r edi. Ingrardi bechora, dardi zo'r edi. Sekin paypaslab boshimdan tutdi. Ochiq ko'zlarimni mehr bilan o'pdi. Sizlarga boqib turgan bu tiron ko'zlar meniki emas, do'stlar. Onajonimniki. Hey! Yana o'ylamanglar bu
Sherzod Boymurodov ko'zi onasining ko'zi ekan deb. Endi biz teatr aktyorimiz. Bizning odamlarni ishontirish qobiliyati bor. Bu rivoyatimiz, bu qasidamiz, bu monologimiz bilan ona jonlarimiz farzandlari uchun hatto jonlarini ham ayamaydilar demoqchimiz. Yaxshi yomon gapirgan bo'lsak uzr. Ona jonlarimizdan umuman xafa qilish niyatimiz yo'q. Hozirgi qo'shig'imiz ona jonlarimiz o'ynasa deb bitta aytib bermasak. Boston Rahmatov. Damir Xon hojonamiz nomi marhamat. Rahmat. Bosjonni onajonlar hojonalar. Ey nasib qolam mana mehribonim. Rahmat onajon. Rahmat. Rahmat. Ey sog' bo'ling onajonim bugun. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin sizga. Rahmat. Shirin hayol churg'anib qolar. Oroming ham butkul yo'qolar. Hatto hovling huvillab qolar. Sen çıray büyüde eğer onay bulmasa Abrar şov hazırım bozarım Rahmet sağ olun Rahmet Rahmet Akıcan'a gel Lebinde yenim kül yukhanı Kan suving bosmas tashlanib kutolmaysan mehmon oshnani uyda agar onang bo'lmasa yo'qor tika oqib qolar soy piyoladan sovib qolar choy yo'qotganday bo'larsan chiroy uyda agar onang bo'lmasa Qizing yonda bo'lsa ham ona o'rnin bosolmas biram qovog'ingdan qor yog'ar oshnam uyda agar onang bo'lmasa yo'qor tika oqib qolar soy piyoladan sovib qolar choy yo'qotganday bo'larsan chiroy uyda agar onang bo'lmasa Har yurakning mash'ali o'ti uyda doim ayollar bo'lsin uyda doim kelinlar bo'lsin uyda doim qizingiz bo'lsin uyda men yo'q uyda men yo'q uyda men yo'q onalar bo'lsin yo'qor tika oqib qolar soy piyolada sovib qolar choy yo'qotganday bo'larsan chiroy uyda agar onang bo'lmasa yo'qor tika oqib qolar soy piyolada sovib qolar choy yo'qotganday bo'larsan chiroy uyda agar onang bo'lmasa Mana meni o'g'lim bibim. Mana shu meni o'g'lim bo'ladi aziz do'stlar. Bilaljon Boymurodov joy qo'shiq aytadi. Hozirda mana shu ijtimoiy tarmoqlarda o'zini ajoyib podpischiga ega bo'lgan. Qolaversa rahmat. Sanat aka sog' bo'ling. O'zini muxlislariga, o'zini qisqasi talantda. Aytasam to qo'shig'ini aytib berasam. Ey bo'lmanu, Shahzod buni qo'shig'ini qo'yib yuborganmi, juv aytib bersin, bular ishonmayapti bular. Qani. Assalomu alaykum.
O'rtog'im, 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 sevgini tashlab, o'rtog'im, undan ko'ra maza qil yasha. O'rtog'im, maza qil yasha. O'rtog'im, hayotingni qilmagin kasha. Problema yo'q, yo'q, yashayman tog' bag'rida. Bosh og'rimas yo'q, yo'q, sevgi debki dardida. Mening ishim mol boqish, mol boqaman yoz va qish. Kerak emas tog'lanish, kechi tezda harbiyda. Sen sevgiga intilma, soqqani bosgin ey do'st, sevgi adoatdasan. Bulda yo'q tarkami ko'z, jahannam yo'llar kash. Yo'llar ey chalchalkash, ash-bash duyurgan kish. Bo'lib qolar kim alkash. O'rtog'im, sevgini tasha. O'rtog'im, undan ko'ra maza qil yasha. Soqqim bo'lsa hamma narsa saniki. Soqqim bo'lsa qora Bugatti saniki. Soqqim bo'lsa takoy villa saniki. Soqqim bo'lsa tasha Amerika saniki. Soqqim bo'lsa hamma narsa saniki. Soqqim bo'lsa qora Bugatti saniki. Soqqim bo'lsa takoy villa saniki. Soqqim bo'lsa tasha Amerika saniki. O'rtog'im, sevgini tasha, sevgini tasha, tasha. O'rtog'im, undan ko'ra maza qilib yasha. O'rtog'im, maza qilib yasha. O'rtog'im, hayotingni qilmagin kasha. O'rtog'im, o'rtog'im, sevginim, u yolg'on. Umrsli murs, urf yolg'on. O'z aynaga igina misli, koinotda yo'qdir yolg'on. Bora talatda. Vallohi. Bilol Boymurodov, u ana muxlislarga qaram. Hozirda muxlislar. Ana ayiqchasi bor. Rahmat, Adikjon, sog' bo'ling. Maladiz. Mana buni olmaysanmi endi, Bilaljon? Ko'tar. Ana talant. Maladiz, Bilaljon. Hammani ham qo'ldan kelaverma. Shuncha odamni yonida chiqib, jonli aytib, yana ovoz ham pituq ketmasdan, yana borib, maladiz, ovozga ovoz qo'shilsin o'g'ilchamiz. Birikta jonli efirlarga ham olib chiqdim. Bemalol u yerda ham yaxshi qo'shiq aytib berdi. Ko'z temasini ovozlariga ovoz qo'shilsin, san'atlarga san'at qo'shilsin. Mana shu Bilol tengi bir Bilol tengi o'quvchilarni o'qituvchisi hammasini oldiga chaqiribdi-da. Bolajonlar, hamma ertaga maktabga o'rgatilgan hayvonni olib kelsin. Kimi o'rgatilgan hayvoni zo'r bo'lsa, o'shanga qarab baho qo'yaman deb. Bol, ertasi kuni hamma hayvonchalarni olib kelibdi. Xo'sh, Nigora. Nima olib keldingiz sen? Qarang, Sanobar opa debdi. Kichkinagina o'rdaychasi bor ekan. O'rdaychasini shunday yerga qo'ygan ekan. Quttida. Shunaqa qilib bergan ekan. Molodes, besh baho o'tir Nigora. Xo'sh, Qosimjon. Sen ne mavuk geldin dese, karın sana böyle pedipti. Küçük indi yine çocuk kaçası var eken. Şuna koy var gana eken. Poçağlarına simin çıkanı taşı gana eken, simin çıkanı poçağını butaman gel. Mağazını butaman koy var gana. Beş baka, otur. Hoş. Kamilcan, sen ne mavuk geldin dese, karın sana böyle pedipti. Qurbaqasi bor ekan. Qurbaqasiga shunday qorniga mix tiqib o'tganmishdi. Hali qurbaqa bu. Voy, sen uni tinch qo'y, hozir qornini yorib olasan. Bo'ldi qil, ey, nima? Yo'q, Komiljon, bo'ldi qil. Qurbaqani qo'yib yubor desa, shoshmang. Sana barapa. Deb yana ham qorniga qattiqroq mix tiqqan ekan hali qurbaqa yana.
Oy bo'ldi qil deyapti. Oy bo'ldi qil, bo'ldi qil qo'ndapti. Hozir yorilib ketadi ko'k. Uysam maktabga ertaga dadang chaqirib kelgan. Sen bilan alohida gaplashish kerak ekan. Sen yomon bola ekansan. Darsdan darsga qolishni bilardim o'zi. Shoshmang, sana barapa deb yana ham qattiqroq tiqqan ekan xari qurbaqa. Bo'ldi qil. Gapirtirishga o'rgatdingmi? Bo'pti, o'tir, besh dirmishdi. Azizlar do'stlar, bugungi mana shunday ajoyib kunda sizlar bilan didor ko'rishganimdan juda ham xursandman. Oramizda Surxon daryoliklar bormi? Bo'ldi, bo'ldi, bemalol aytsam bo'lar ekan. Mana shu Surxon daryoda baxshi san'ati juda ham qattiq rivojlangan. Bir baxshining hayotini aytib bermoqchiman sizlarga. Bir baxshi o'zining hayotini aytib beryapti. Hazil tariqasida tushunaverasizlar. O'sha bizim paytlarımızda toylaga çakırıp duruşardı. Toylaga borib olib yarım tane ot olib. Vay tegirman başıdan vatan aldım. Vatanın pulüge hatın aldım. Ay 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 ay. Dip yürüyen paytlarımızda toylarımız kop bugün. Tegim bana sanat kolunu kopayıp getip hiç kim bizi toyga etmeye koydu. Endi bola chaqamni qanaqa boqaman deb tursam Qashqadaryo shahri Sabzdan bir to'y chiqdi. Bormasam bo'lmaydi, borsam Dilshod Rahmoni bo'sh etdi ekan, menga navbat bermayapti. O ber, o ber, o navbat ber desam ham bermaydi. Sovutvorasiz deb. Endi nima qilishni bilmayman, shoshmay turib Toshkentga sen bilan gaplashaman dedim-da. Nima qilish bilmayman, Toshkentga borib ishladim, ketdim, Toshkentga borib ishlayman dedim. Toshkentga kelganimdan keyin kimgadir ovozim yoqib qoldim, bilmayman. O'sha yerda keyin turdim, ey padram, mana ey padram, ey padram, ey padram, ey padram, ey padram, ey padram, ey padram deb tursam, bitta odam yo'qoldi vardi. Yana yo'lning nariga betiga o'tdim-da. Koyla mana, koyla, koyla mana, koyla desem bir adam kim yokal hal suyu var hemen deyip kaldı. Karasam karnımı alıp durup da karasam mı deyip yazılı gereken şu murs koyu bu sekereyi de deyip kırıp barsam o metro eken o. İki de poiz kip toktadı. Bakıra diken yok. Hamma sarsan sargar darbop yürüp de adamla. O'shanda keyin baqirvordim. Poiz mana poiz. Poiz mana poiz desam. Bitta milisa xodimi shunday remenimdan ko'tarib olib rudiga olib keldi. Bitta xonada 17 ta odam o'tiribmiz. 15 tasi hojatga o'sha yerda turibdi. Men 16-man. Turtdim keyin 16-da. Aka assalomu alaykum. Men Surxondaryodanman desam, "Ey, men ham Surxondaryodan." "Ye, Surxondaryodan qayerdan?" "Boysundan." "Aka, men ham Boysundanman. Bu Mahmud polvon baxshini taniysizmi?" desam, "Taniyman." "Ha, o'shani o'g'li men aka." desam, "Ey, gap yo'q" deb qoldi aka. "Meni qornim og'rib turibdi. O'sha yerdiz menga bermaysizmi?" desam, "Bo'ldi, gap yo'q" deb berdi. Shundan 3-chi o'ringacha ham borib oldim, tanish bilish orttirib. 3-chi o'rindagi bola o'ris bola ekan. Hamma yog'i nakulka. Nakulka yo'q joyini o'zi ham yo'q. Chidab ko'zini yumib o'tiribdi, endi ko'ziga ham yozib qo'yibdi, "Ne budi" deb. Turg'izmasam bo'lmaydi dedim, "Bratstavayte. Ya znayu vo-ruski yazishni. O'zbekski ne znayte?" desam, "Не понял тебе". Aka. Aka, men mehmonman. Bilaman siz o'zbekchani bilmaysiz. Sandan yaxshiroq gapiraman o'zbekchani. Aka o'zbekchani yaxshi bilarkansizda. Я вот 20 лет я в зоне Б, я санда колярни, купини курганмам. Aka meni qornim og'rib turibdi. Meni qornim og'rimayaptimi bu? Aka men mehmon. Bu dunyoga hamma mehmon. Yaxshi gaplashar ekansiz o'zbekchani qoyil, lekin
Вы знаете, я вот, вот Кашкадарё, вы так со Сурхандарё, правильно? И вот, вот хатта адаби тилдахам, я пришли, был майсан, вот, тарих, инг, дур, минг, азирлар, ичрабинхон, узбегим. Сенга, дингдаш, памиру, аксач, янжан, узбегим. Сойлясин, афрос, йобу, сойлясин, урфон, хати, кохна, тарих, жодазида, битте, маржон, узбегим. О, вон, все уже, гет, уже. Эй! Ha, bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Azizlar do'stlar, yana bir endi hamma sana. Okay. Hamma endi ko'p. Va alaykum assalom. Tashmisiz, tashmisiz? Telefonlashamiz. Xo'p. Ko'p san'atkorlar o'zini shogirdi bilan chiqadi. Biz shogirdimizni ko'rdingiz, Bilorjon. Yana bitta ajoyib shogirdim bor. Biz o'zi uchta aka ukamiz. Sherzod, Begzod, Shahzod Boymurodovlarimiz. Men hozir Shahzod Boymurodov ukamizni davraga taklif qilar ekanman-da. Bu ham hozir o'zimizni mana shu musiqalarimizni qo'yib turgan yigit, zvuka rejissorimiz. Lekin bunda ham bir talant bor. Paxtigindi Shahzodjon. Mana biz ustozimiz Muxtor akamiz. Muxtor aka, sog' bo'ling. Rahmat ustoz, rahmat. Ana. Assalomu alaykum. O'xshaydim menga? Bitta o'sha radio boshlovchilar bo'ladi-yu xarakterlari. O'shana qilib bergin-da bir. Albatta, assalomu alaykum. FM 88.4 Navruz radiosida biz efir dasturlarimizni davom ettiramiz. Ayni damlarda bizga qo'ng'iroqlar bor. Ular bilan birma-bir tanishib, tabrik so'zlarini o'z egalari tomon yo'llash niyatidamiz. Bugun Sherzod Boymurodovning chiptalari qo'limda. Bizda studiyamizda galdagi mehmon san'atkor bor. Albatta, men ularni davramizga taklif qilmoqchiman. O'zbekiston xalq artisti Erkin Komilov. Assalomu alaykum ustoz, xush ko'rdik studiyamizda. Avvalambor assalomu alaykumlar. Bir rahmat. Men ochig'i aytaman, bu radioni juda ham yaxshi ko'raman. Men ana shu yaxshi ko'rganingiz uchun Erkin aka biz studiyamizga sizni taklif qildik va aytish. Yo'q, qiziq ekansan. Mabitta parmon saltanat av dijdoring qursin ketib qolishdi-yu ya. Ulaqa bilasizmi? Hurmatli tinglovchi, bir narsadan foydalangan holatda men aytmoqchiman. Bugungi studiyamizda Qalpoq guruhi Maray Mamat tog'a ham tashrif buyurgan. Ustoz assalom. Ulaqa bo'lmaydi jiyan. O'sha Mike Tyson bilan ringga chiqamanda, o'sha o'ng ko'zini mo'ljallab turib bitta urmoqchi edim, o'tib ketib qoldi. Chap ko'zini mo'ljallab bitta urmoqchi edim, baqvatmanda. Qattandir musht tussa bo'ladimi? Voy, 15 kun balizada yotib, mana o'lmaganimni qara, baqvatmanda. Mana shunday voqeadan keyin haligi o'zimni televizorda ko'rdim. Haligi mana urganda dijdoring qursin. Mana haligi ringdan chiqib yana ringga tushganmanda. O'lmaganimni qara, baqvat bo'lganmanda. Mana otam ham baqvat bo'lganmanda. Biz baqvatlar sulolasidanmiz. Men yaglashmagan bo'laman-da. Mani dakan xo'rozim bor. Dakan xo'rozim ham baqvat. Bilasizmi fursatdan? Menga qara. Men tushunmayapman. Biz radioga keldikmi yo baquvvatlik festivaligami? Man hurmatli tinglovchilar, menga qara jiyan, san menga navbat bergin. Hurmatli tinglovchilar, biz qisqa bir reklamadan so'ng dasturimizni davom ettiramiz. Rahmat. Guldiroz qarsigilar. Bormi bu narsa bunda ham? Bora. Bo'ladigan bo'la. Shahzod Boymurodov. Molodets. Bugungi konsert tashkilotchilarimiz Olov Nur Media kino studiyasi, art direktor, prodyuser va rejissor Olovuddin Nurmuhammadovich, Olov Nur Media xodimlari Dilfuza Karimova, Islom Ali Mamajonov, Abbos Tojiyev, Ismoil Mamirov, Begzod Panjiyev, Kozim Abdumalikov, Jasir Hasanboyev ovoz rejissori, Igor Ios jamoasiga, Navruz Abdullayevga, grafik ustasi Otabek Toshxo'jayev, administratorlar Shahzod Boymurodov, operatorlarimiz Bahodir Yo'ldoshev jamoasiga guldiroz qarsagilar! Sizlar bilan ushbu kun umuman xayrlashmadik. Aksincha. Doim ko'rishguncha deb qolamiz!